Men qayoqdan bilaman? Qachon qildirgan? Nima qildirgan? Mana notariusdagilar aytishyapti. Uy sotilish mumkin emas deyshyapti. Vasiyat qilingan ekan. Opa rostami? Qachon ulguribdilar vasiyat qilishga? Nima? Men seni aldaymanmi? Men ham shunga hayronman. Oyim qachon ulgurgan vasiyat qilishga uy sotilmasin deb? Shu uy sotilsa kuyovingiz bilan bir sayohatga chiqamizmi deydik-da. Ha, rahmat, xudoga shukr, yaxshi. Nimalar qolsin endi? Dam olaman deysan? Menchi, shu uy sotilsa biznes planlarim bor edi. Bo'pti, sen menichi? Qo'ng'irog'imni kut, bitta ikkita advokatim bor, ular bilan gaplashing. Nima dedi, tinchlikmi, opam qanday, yaxshimi? Hali o'zlari kelmabdilar. Biror soatlardan keyin palataga olamiz deyishyapti, lekin bugunchalik kirishga ruxsat berishmasa kerak. Yaxshi, palataga olamiz dedimi? Demak, ahvollari yaxshi bo'ladi, xavotir olmanglar. Ey xudoyim, shukrlar ham bormida. Chap ketdi xotin. Kelayotgan mashinani ko'rmabdilarmi? Nimalar deyapsan? Bidirlama ko'p. Nima opam mashinani taylariga ataylab o'zlarini otibdimi? Ey xola, xayollari qayoqda? Dardu xayollari o'sha uyni sotish. Nima yetishmayapti o'z onamga, hayronman. Oy yigitcha. Opam ishlariga aralashma, tushundingmi? Nima qilayotgan bo'lsa ham senlarni deb qilyapti. Mana tushkun ham bor ekan boshlarida. Xola, Odil. Sizlar ketaveringlar. Buguncha oymonlarda o'zim qolaman. Agar o'zlar kelsalar yonlarda bo'lib turaman, xo'pmi? Xo'p. Men ham ketdim. Pochchang xavotir olayotgandir. Hali bolalarga ovqat qilganim yo'q edi. Agar o'zlari kelsa qo'ng'iroq qilib ayt. Nima kerak bo'lsa men ertaga kelaman, xo'pmi? Xo'p, xo'p, xola. Bo'pti. Xabarlashamiz. Ayli aka, yaxshi qoling. Ertaga yana kelarman. Bo'pti, Odil, uyda bo'lib turar, xabarlashamiz. Xo'p, bo'ladi. Mayli. Xo'p. Qara, ko'zing uzma opamdan. Xo'p. Opa, yaxshimisiz? Bizni yomon qo'rqitdingiz-ey. Oya, ahvollaringiz yaxshimi? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshiman, faqat mashu. Jarohatlar biroz jonimni og'ritayapti. Opaginam-ey, opaginam-ey, ko'z tikkan sizga. Boshingizda shu tashvishlar ham bormida? Doimo ko'z tikib ketgan, nazarlanib ketgansiz siz. Mayli, ozgina chidang, o'tib ketadi hammasi. Ko'rmaganday bo'lib ketasiz. Bugun doktor bilan gaplashgandim. Kamida 1 yil yurmasinglar kerak ekan. Qattiq zarba ta'sirida suyaklarini ba'zi qismi maydalanib ketibdi. Endi bitkungacha vaqt kerak. Ungacha gips ham yetishmas ekan. Yo'q, jabr yilmasdirov. Shunaqa de. Mayli, opajon. Shu doktorlarni aytganini o'z vaqtida bajaring. Mana meni aytdi deysiz, ko'rmaganday bo'lib ketasiz. Xudo xolasi avvalgida chopib-chopib yugurib-yugurib yurasiz. Aylarim ketay, opaginam. Aytganing kesin, singlim. Oya, men endi ishga bora qolay. Xola, bugun onam bilan siz qolasiz-a, kasalxonada. Opa, men jon deb qolardim. Kuyovingizning xarakterini bilasiz. Bolalarni har kuni yolg'iz tashlab ketyapsan deb men bilan kunda jiqqanmish bo'ladi. Men qovurardim. Opa, o'zingiz bolalarimni o'zingga qara, singlim, o'zingga qara. Xo'p, xola, Odil, sizlar ketaveringlar. Bugun ham oymonlarda o'zim qolaman. Yaxshi. Baraka top ulon, qaragin. Men borib jiyanlaringga qaray, yolg'iz qolgan uyda bilasan-ku, to'polonchi ularing. Opa, yaxshi dam oling. Ilohim tuzalib keting, ko'rmaganday bo'lib keting. Ketasanmi? Tur. Mayli, oya. Yaxshi yoting. Sog'ayib keting. Yana kelaman, xo'p? Agar imkon topsam yana kelaman, xo'p? Xo'p, xo'p. Yur, yuraq. Mayli, yaxshi boringlar. Kelganimga ham
yirmi kundan oshdi. Saidani qarang. Tom daraksiz. 15 kun ichida 2 marta kepti. U ham bo'lsa 5 daqiqaga. Topgan bahona qursin. Xuddiki bolalari endigina etek chechek qiladigandek. Kap-katta bo'lishdi-ku. Nimasiga yolg'iz deydi. Hayronman. Mana xola. Har kuni yonimda. Shu yerdalar. Ko'nglimga qarab turadi. Nima yegin kelyapti deb so'raydilar. Yaqinlaring. Qanaqa ekanligini. Boshingga tashvish tushganda bilarkansan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi yotib turding bolam. Ha, yaxshi. İşge gidiyorsanmı? Ha, işge. Bora kolay. Odul kalıysa. Aka, yakışı mısınız? Ha, yakışı. Gidiyorsan. Ha, sekin. İşge barmak çeydim. Ha, yakışı bar. Oyun beni. Yana tuxum mu? Uzun ye tuxum yine. Başka narsa kıberzeyim bu miydi mi, bolam? Oye, uzun şunu zor kıpşir etken bu sen. Kursan bu bir vursayız, çi? Kartoshka qaynat. Qovur, püre qil, tuxum, tuxum. Yik, kuyni maynadi shu donishda. Sizam qadim erkaklik qo'rmang endi, oyi. Odilga ayting, pishirib bersin o'z yoqadigan ovqatni. Yoki o'zingiz olib pishirib oling yana. Aka, nima deyapsiz? Mengami? Qozonni tepasida turganimni qachon ko'rdingiz? Harakat qilsana bunda. Ey, qo'ysiz-chi. Oyi, siz ham yosh bolaga o'xshamasdan, xarxasha qilmasdan oldingizga qo'ygan ovqatni yeyversiz-chi. Nima men senlarga? Mushumidim. Boshimni silab, oldimga ovqat qo'ysangmi, yolab yeydigan. A? Ishga ketdim men. Keragim bo'lmay qopti senlarga. Dardi sar bo'pmanda, a? A? Shunaqa bo'ldimi? Mana. Ketdi pinagini ham buzmasdan. Oy. Xolasiz shu. Bo'lmasam yo'q. Yaxshi qoling. Odil. Nega ketmading? Aka. Sizga necha marotaba aytdim, ha? Onamga qarashga bir inson yollaylik deb. Ko'nmadingiz. Mana endi o'tiraveramiz. Qovoq tumshularga qarab. Bizning joydami? Osh toshib ketayotgan puling bormi? Odam yollaysan. Ko'rib tursan o'z dorilardan orttirib zo'r ro'zg'or yetkazayotgan bo'lsang. Xuddi bilmagandek gapirasan, ha? Unda nima qildingiz? Ha, nima qilay? Ko'ryapsiz-ku nima qilayotganlarini. Hali oyoqlarida gips qachon yechiladi? Yurib ketishlarga hali kim kafolat beradi? O'zingiz ham bilasiz. Doktorlar ham 50 yillik deyishgan aka. Nima qildingsan unda? Bilmasam. Bir chorasini o'ylab ko'rish kerak aka. Bu kechda siz ham men ham ishdan haydalamiz. Bilmadim. Yaxshilab o'ylab ko'rishim kerak. Ha, mayli, o'ylab ko'ring. Men ishga ketdim. Bo'pti, yaxshi bor. Rahmat. Yaratmayla.
Ey opacan, ey, şu telefon kılası desiz an. Hazır, hazır, şaşmayı tırayım. Opacan, kalaysız. Saida? Yaşı mısın singlim? Opam bor deb xabaram olmaysan, ha? Qayolada qop ketding? Shu darrov arazlamang, opaginam. Endi bilasiz-ku meni bola-chaqa, ro'zg'or, voy bir ajdarho erim bor. Ha. Bola-chaqa, qozon tovoq, er. Oila faqat senda bor, singlim. Voy opajonim. O'zimni yagona opajonim aylanib ketaysizda. Vaqt topsam boraman. Bugun kuyoviy safarga ketish kerak. Uni yuklarini, nima kiyim-kechaklarini tayyorlab yotibman. Bola chaqaga qo'shimcha ovqat qilib ketishim kerak. Hal bittasi maktabdan keladi, keyingisi bog'chadan keladi. O'zim ishlarim ko'p. Opa, vaqt topsam albatta boraman. O'zim ham sizni shunday sog'inganman, shunday sog'inganman. Tushlarimga kirib chiqyapti, opa. Boraman, boraman. Ha? Bir kelib holimdan xabar olgin. Mehringiz orqimman, singlim. Voy, opajonim, aylanib ketay. O'zim arasichi opajonim. Voy, vaqt topsam aytdim-ku, uchib boraman, uchib boraman. Bo'pti, bo'pti. Bo'pti, opa, o'zingizni ehtiyot qiling. Xafa bo'lavermang har narsaga. Mayli. O'zingni ehtiyot qil. Xayr. Ey. Ma sizga nima o'yna yuribmanmi? Boshqa enaga toping. O'zi ishlarim boshimdan oshib toshyapti. Voy, men ketdim, qizlar ham kutib qoldi meni, sumkam qani. Sendan foyda yo'qligini bilaman-ku, singlim. Xo'sh, aka, nima qilamiz? O'ylab ko'rdingizmi? Endi oyim yoshlari to'g'ri kelarmikan o'zi bu yoqqa? Yoshku to'g'ri keladi. Yana shifokorlar bilan gaplashsak, qanaqadir hujjat qilib berishar. Ana o'shanda bemalol u yerga bora olamiz onam. O'zingiz o'ylang. U yerga borsak, ovqatlarini berishsa o'z vaqtida, yaxshi qarashsa, boshqa bizga nima kerak? Endi oyim nimadir keldi. Hozir kiramiz, yotiqi bilan tushuntiramiz, qanaqa joyligini, qanday qarashligini tushuntiramiz. Agar ko'ndira olsa yaxshi bo'lardi. Ishonavering, ko'ndiramiz. Chunki biz bilan ham qiynalib ketdilar-da, to'g'rimi? To'g'ri. Bilasiz, ikkalamiz ham ishimiz bor. Shuning uchun shu qaror yaxshi. Yuring, gaplashaylikcha. Yur. Ketdik. Oyi? Zerikmayapsizmi? Zerikkanimdan mana telefonimni tutib o'tiribman-da. Tinchliging bo'lib. Haligi oya siz bilan gaplashadigan gapimiz bor edi. Gapiraveringlar, eshitaman. Tinchlikmi? Biz Odil bilan bir qaror kelgandik. Qanaqa qaror ekan bo'lib? Haligi ha, gapircha aylanmasdan. Nima deb tushuntirsam. Haligi sizni qariyalar uyiga vaqtinchalik olib borib qo'ymoqchi edik. Nima? Nima deyotganingni o'zing bilyapsanmi, bola? Oyi, u yerda sizga yaxshi qarashadi. To'g'ri. Xohlagan taomingizni pishirib berishadi. Zerikmaysiz. Biz ham har dam olish kunlari ko'rganib borib turamiz. Har doimga emas, oyi. Faqat shu oyoqlaringiz tuzalgandan so'ng uyga qaytib olib kelamiz. U yerda ham sizga o'xshaganlar ko'p. Gaplashib, zerikmasdan o'tirasiz-da. Shu
Uyda diqqi nafas bo'lib o'tiraverasizmi, oyi? Keyin u yerda 5 mahal ovqat ham qilib berishar ekan. O'zingizga ham qulay, yaxshi qarashadi. Biz ham ishdan qolib ketganimiz uchun sizga ko'p e'tibor bera olmayapmiz. O'shaning uchun siz bemalol qariyalar uyida o'zingiz do'stlaringiz bilan o'tiraverasiz. Odil to'g'ri aytibdi, oyi. Biz ham sizga yaxshi qara olmayapmiz. Eng to'g'ri yo'l shu nazarimda. Kim bo'l? Kim bo'l? Chiqib ketdik kelangam. Ko'zimga ko'rinma. Rahmat xola. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Xolajon, kelganingiz yaxshi bo'ldi. Zerikib siqilib o'tirgandim. Oy, men ham bir kundan beri seni oldinga chiqaman deyman-u. O'zing bilasan. Nabira Murodjon. Shaxmat bo'yicha musobaqaga qatnashdi. G'olib bo'ldi. Shundan keyin qo'ni-qo'shni, qarindosh urug'lar hammasi keldi, ketdi bo'lib turibdi-da. Shuning uchun chiqa olmadim. Chempion bo'lding? Ha, chempion bo'ldi. Omadini bersin. Loyim, aytganing kelsin. Yo'llar ochiq bo'lsin. Aytganing kelsin. Xolajon, labay. Yaxshi ham baxtimga siz borsiz. Ha. Koshki singlim ham sizga o'xshagan. E'tiborli, mehrli bo'lsa edi. Saida kelmayaptimi? Xolinda xabar olmadimi? Bilasizu, oilam, bola chaqam, bahonasi ko'p uni. O'zingni ham oldirib qo'yibsan. Avvalgi kelganimda bunchalik emasding. Nima bo'ldi? Tushkunlikka tushib qopsan-a? Tinchlikmi? Nimasini aytasiz, xola? Saida ham xabar olmaydi. Kasal odam hech kimga kerak emas ekan, xolajon. Ayniqsa menga o'xshab to'shakka mixlanib qolgan bo'lsa. Lekin kasal odamga e'tibor, mehr ana shu qadrini ko'tarar ekan, xolajon. Yolg'iz nimaligini endi tushunayotgan bo'lsangiz kerak. Ha, rahmatli opam, opam. Nabiralarim, qizlarim qachon kelarkin deb eshikka ko'z tikib yotardilar. Birortalaring xabar olmadilaring o'sha vaqtda. Ko'zlari nigoron bo'lib o'tib ketdi. Xudo rahmatiga olsin. Endi tushundingmi yolg'izini yomonligini? Opajon. O, Saida. Endi shoshilasan, singlim, singlim. To'xtab tur, uyga kirib olay. Yo'ldan keldim axir, singlim. Hozir to'xta. Chimadon bollar qayerda qolishdi? Hozir to'xta. Hop. Hozir. Mana bo'ldi. Ishlaring yaxshimi? Bollaring kuyov, hammalari yaxshi yurishibdimi? Keldim, keldim. Bir ham shoshilasan-ey. Dam olib, o'zimga kelib senga qo'ng'iroq qilardim. Olib keldim, olib keldim, hamma narsani olib keldim. Yana nima? Saida to'xtab tur. Oyimniki qochib ketmaydi. Hozir kelganimni aytmay turgin. Meni zarur ishlarim bor. Oldin o'shalarni bitirib olay. Keyin sekin mavruti bilan o'tib kelaman. Gapimga tushundingga? Bo'pti. Hamma narsani o'ylaysiz-a, opajon, ey, voy opam, ey, opaginam, ey. Voy, o'zim o'rgilay,
Ota-onam da qolgan yolg'iz yodgorim. Yaxshi ham bor ekan sana. Yaxshi ham borsa. Senga havasim keladi. Voy opa. O'g'illaringdan, bolalaringdan, kelinlardan yolchigansan. İlahim umridan baraka topsin, baraka topsin. Ay opa gülami. Men shu ikkita qizimam bir yonimga kirmadi. Bittasi chet eldi. Necha yil bo'ldi. Bittasi g'irt begonada shunday bir pasga keladi-yu ketadi. Ay opa, o'zingizni o'ylang, ularni o'ylamang. Ularni o'zini hayoti bor, opajon. O'rgilib ketay. Aytgancha, sevara keldimi? Yo'q. Hali kelgani yo'q. Shu ayol kishini eri bo'lgani ham tuzuk ekan. Axir yoniga kirib, ish qilib, qo'shiq qarib yurgani yaxshi ekan. Bo'lmasa shu bolalarini boqaman deb chetel tirikchilik qilib yuratdi. Nima qilsin endi? Bolam shullikka ham qiyin bo'ldi. Qiyin bo'ldi. Voy opa. Qandoq qilsin endi? Qandoq qilsin? Kelinim Sevarani bozorda ko'rib qopti. Xola biznikiga o'tsin debdi. Yo'q-a? Rostami? Ha? Yo'q-a? Voy Sevara ketdi ekan. Opa. Voy. Ketdi ekanmi? Ha? Ha. Unda qo'ng'iroq qo'ysam bo'lar ekan. Ha, opa. Ha, so'rab ko'rsam bo'lar ekan. Voy, ketdi ana. Voy, Zora kelgan bo'lsa. Opajon, ey. Keladi qiziz, keldi. Kelgan bo'lish kerak. Mana kelinim bozorda ko'ribdi-ku. Voy, ilohim, aytganing kelsin. Voy, aytganing kelsin. Voy, jonim, opa, o'rgilib ketay, opajon, ey. Allo. Assalomu alaykum, oyijon. Ha, va alaykum assalom. Saida? Ha. Opang keldimi? Opam, ha, keldilar. Ah. Qachon? Voy, bir-ikki kun bo'ldi kelganlariga. Ha. Nimaga shu paytgacha meni ko'rgani kelmadi? Masan biror bir zarur ishlar chiqib qolgan. Oyi, mayli, men ham ishim ko'p edi, keyinroq gaplashamiz, bo'pti. Mendan ham muhim nima ish bo'lishi mumkin. O'sha kuni opamning ahvoli ko'z oldimdan ketmaydi. Bechora. Dardi ichida ketdi. Afsus. Sog'ligingiz yaxshimi? Issiqqina ovqat olib kelgandim. Ichib olsangiz bo'lardi, opajon. Yo'q, hozirgina choy ichvoldim. Ovora bo'ldingiz, sanam ovora bo'ldingiz. Issiqqina ichib olsangiz bo'lardi, opa. Ehe. Voy, jamoat jam bitta men kam u. Turmang xolajon, turmang xolajon. Yaxshi bo'lsin. Yaxshi keldingiz, o'rgilib ketdik sizdan. Bormisiz? Siz ham ko'rar ekanman. Rahmat. O'rgilib ketay. Onaginam o'zim borib keldingmi? Yaxshi borib keldingmi? Isanimo. Borib keldim, oyijon. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ko'rinishingiz yaxshi. Xudoga shukr, xudoga shukr. Qani, opa, bir duo qiling. Ilohi omin, Xudoyi xudovonda ishlaring rivojini bersin. Sog' salomat bo'lib, orqamda qolgin bolam. Alloh. Orqamda qol. Yaxshi kelvoldingmi? Keldim. Yaxshi ishlab keldingiz. Keldim, keldim, xola. Keldim. Nimalar olib keldingiz? Ajoyibmisiz, xola. O'ynagani bormadimi? Hiç narsa olib kelganim yo'q. Axir ishlab keldim. Dam olib o'ynagani borsam ekan, biror narsa ko'tarib kelsam.
Hiç bo'lmasa opamga bir orta ro'mol olib kelmabsan-da. Seni kutib ko'zlar to'rt bo'ldi opaginami? Ha, o'zimga ham hech narsa olmadim deyarli. Shu endi. Bolalarimga bo'lsin debman-da men ham. Mayli, mayli, bor, bor. Boshinglar omon bo'lsin, bolam. Rahmat, oyi. Sog' bo'ling. Tushunyapman, Nargiza, tushunyapman. Hamma narsani tushunib turibman. Hamma pulimni o'sha biznesga tikib bo'ldim. Qo'limda bir tiyin pulim yo'q. Voy dugonajon, amalla sen bo'lardi-de. Zo'r imkoniyat edi. Qani endi bo'lsa? Men ham xohlayman. Kengaytirish. Qayerdan pul topsam ekan? Shuni o'ylayapman. Mayli. Mayli. Bir gap bo'lar. O'ylayapman, deyapman senga. Bir yo'lini qilaman. Mayli, yana bir telefonlashar biz, yana gaplashar biz. Qo'ng'iroqlashamiz. Qaytdan topsam ekan. İlahim, işlerin rivojini bersin. Bolalarin katta bo'lsin. Mushkullarin oson bo'lsin, bolam. Amin, Allohu akbar. Rahmat, ona. Yaxshimisan? Yaxshiman. Onang ko'rgansan, meni ko'rgani ketdi, bolam. Sizni ko'rgani keldim. Sog'inib o'tirdim, bolam, sen. Sizni ko'rgani keldim. Yana siz bilan issiqqina choy damlaganman. Hozirgina. Yaxshi. Onaginang ko'rgusin sen, onang ko'rgusin. Ko'rgani ham keldim. Keyin oyi, siz bilan bir narsani maslahatlashgani ham keldim, onajon. Ha? Xo'sh. Haliki o'zingiz bilasiz. Katta biznes boshlab qo'yganman. Olchi. Bismillahirrohmanirrohim. Ana shu yo'y. Sindirmang. Ko'chada bir narsalar yedim. Meni eshiting, onajon. Ha. O'sha biznesimni kengaytirmoqchiman. Shuning uchun o'z bilasiz, biznesni kengaytirsam menga pul kerak. Katta pul kerak, ona. Onam ko'rgisin. Onangining aylasin. Nimasinmi? Manchi nafaqa pulimni yig'ib qo'yganman oshiqchasini. Hozir senga bermasam kimga beraman? Oyjon, oyjon, o'tiring, meni soddagina onam. U nafaqangiz yetmaydi. Menga juda katta pul kerak. Menda unaqa katta pul nima qilsin, bolam? Sizda unaqa katta pul yo'q, ona. Lekin shunaqa katta pulni tagida o'tiribsiz. Yo'q-a? Qanday? Mana shu uyni sotsak katta pul bo'ladi, oyijon. Shuni maslahatiga kelgandim. Yo'q demang, oyi. Nima qilasiz? Eski to'lib o'sgan uyni, ha? Mash uyimizni, ha? Oyjon, eski mahalla, chetda. Nima qilasiz bu armisoqdan qolgan eski uyni? Xudo xolasi biznesim o'xshasa, sizga chiroyli, xohlasangiz hovli. Agar xohlasangiz qavatli uydan, markazdan olib beraman, odam gavjum joyda. A, oyjon? Bo'lgan. Ungacha men qayerda yashab turaman? Agar yo'q demasiz, oyjon, sizni muruvvat uyiga vaqtinchalik, ona, vaqtinchalik oborib qo'yaman. U yerdachi o'zingizga o'xshagan shirin-shirin qariyalar bor. Kuningiz juda ham chiroyli o'tadi, zerikmaysiz. Qarang, bu yerda o'zingiz yolg'iz qolib ketyapsiz. Atrofingiz to'la odam bo'ladi. U bir ikki yil nima gap? Tezda o'tib ketadi, ona.
Fakat yoldum siz buldu. Bir kil dedin, koydun. Dedenin çırağın yakıp oturdu. Ay can, ay can. Bu eski yaplar. Koyun. O yerine şaraiti cüdeyem yakışı, ayı. Hemşire değilsiniz mi, doktor değilsiniz mi, vıraçlar mı? Hepsi yanınızda. Beş mahal avukatı var. Bu yerde ne çoğuzdu, ne avukatızı tayini var. Benim de uyku hap gitti deyim onu, bilesiz. Yurtma yurt yürümen, köçede otadı günüm. Bollarım okuşta, köçede, yine yalnız hap gittiz. Sayıdayız ki, uziz bilesiz. Bolam, çakam, ailem. Ayda bir mertte keladı mı, yok mu onuz? Şimdi uzumuz tez tez haber yaptıramız. Sayıda bula. Ben zorlasam boradı. Fakat siz çıdab 2 yıl. Ayı, ben işlerimi, rejelerimi yoluna koyu alayım. Hammasi keyin iziga tushib ketadi, onajon. Xo'p. Mayli. Mayli. O'zim o'rgilib ketay. Yo'qdimasligingizni bilgandim, oyi. O'zim oyijonim. Xudo xolisa. O'xshasa, o'xshaydi ishlarim. Opa. Agar rostdan ham uy sotiladigan bo'lsa, sizni bu yerda qo'ymayman. Menikida turasiz. Olib ketaman sizni, opa. Asinima, asinima. O'zim jonim jigarimdan bo'lgan bolalarim. Uyga sig'dirmagan. Ozgina mehrini qizg'ansa, seni uyunda qancha durardım, qanchaga sig'ardım. Opa, umriz qancha bo'lguncha shuncha yashaysiz, sig'asiz opa meni uyimga. Olib ketaman sizi, qo'ymayman opajon. Qayerda xato qildim? Yemek yedirdim, kiymak kiydirdim. Oh yuvup oh taradım. Bevalikda katta qildim. Nahotki kun kelib mendan bir chimdim mehrini ayasaya. Voy opay. Bollarima, bollarima. Voy. Mayli, katta bo'lsa ham omon bo'lishsin. Voy opajon, qon bosimiz oshib ketadi. Bo'ldi qiling opa. Mana. Bo'ldi, bo'ldi, ko'raylik qani. Maqtagan ichi. Bormi? Shu aytgan narxim. 1 so'm ham tushmayman. A ko'rmasdan savdolashdik, bu qanaqa bo'lar ekan? Mana ko'r xastadek ko'rib turibsiz-ku, keng hovli. 7 sotik. Qo'shimchasi ham bor ozgina. Hamma narsa mana. Binolari ham bor. Bu yoqda mana bitmagan uylar ham bor. Bemalol o'zingizni ko'ngingizdagidek qilib bitirib olasiz. Bitmagan, bitmagan. Eski uchastka. Siz aytgan narxingizda buni sota olmaymiz. Menga xaridor topish ham bu muammo bo'ladi, bilasizmi? Siz qancha maqtagandingiz? Aytganingizcha chiqmadi. Qarang. Boq qiladigan yerlari bor. Yo'q. Hozir hamma shahardagi odamlar chekka-chekka joylardan o'ziga uy quryapti, toza havo deb. Nimasi arzimaydi, nimasi? Toping maklersiz o'sh, shuku sizni. Topaman, topaman, aytganingizdek topaman, lekin bu uyda yashaydigan odamni emas, buni buzib katta bir uchastka qiladigan odamni topaman. Shaharga yaqin joy bilsangiz. Bu ahvolda odamlar kelib yashamaydi bu ahvolda. O'sha shaharga yaqin bo'lganligi uchun ham 1 so'm ham tushmayman. O'sha narxim. O'sha bo'ldi. O'ylab ko'ramiz, o'ylab ko'ramiz. Boshqa joylarni ham ko'rsatasizmi? Yuring. Mana bu yoqda ham bitmagan uylar bor. Mana nimasi yana yoqmayapti sizga? Yoqdi, yoqdi. Menga yoqishi emas, mijozga yoqishi kerak. Pul beradigan u axir. Xo'p, sizni ishingiz. Toping, olib keling, gaplashing. Bo'ldi, xudo xolisa topaman. Sizga yoqadigandan topaman. Xo'p. Bu yog'ini ham chiroyli qilib beraman, bilasiz-ku. Albatta, albatta. Bo'ldi. Sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling, telefonlashamiz. Xo'p. Tamam. Qo'ng'irog'ingizni tezlashtiring. Albatta, xo'p.
Assalomu alaykum oyi. Ha, bari. Yaxshi o'tiribsizmi? Qanaqasiz? Yaxshimisan? Yaxshiman. Bolalaring yaxshimi? Bolalarim ham yaxshi, o'zim ham yaxshi. Kayfiyating yo'q. Yo'q, yaxshiman. Bunisiga ham yoqmadim. Endi oyi, eskini yemasang esing ketadi deydi-yu. Eski kimga ham yoqardi? Xaridorlarga yoqmayapti. Shekilli. Ha. Dadangdan qolgan uy. Qo'limdan kelgancha asrab, avaylab o'tiribman bola. Xullas shunaqa gap oyi. Uy sotilguncha shu yerda o'tirib turasiz. Keyin aytganimdek, oyi, o'sha yerga ketasiz. Yo'g'ini keyin o'ylashib ko'ramiz. Rejalarimni bitirib olay. Mayli. Mayli. Nima qidiryapsiz, oyi? Nima bo'ldi? Yaxshimisiz, oyi? Boshim aylandi. Qo'ysiz-chi, oyi? Darrov boshim aylandi deb yig'iga olasiz-ya o'zingiz-ya. Qon bosim oshibdi shekilli. Qanaqa qon bosim? Kecha kelsam uyda yo'q ekansiz. Qo'shnilar aytdi, do'konga chiqib ketdi deb. Do'konga chiqsangiz qon bosimingiz oshmaydi. Bo'pti oyi. Men ketdim. Qiladigan ishlarim bor. Yaxshi o'tiring. Dorilaringizni ichib oling, yaxshi bo'lib qolasiz. Bo'pti, yaxshi o'tiring ona. Sayda. Alo, opa. Uydamisiz? Boyadan beri telefon qilaman, ko'tarmaysiz. Bir pas dam olaman degandim. Qo'ymaysan, ha? Nima gaping bor? Opa. Oyimi. Oyimi berib qo'yding. Nima? Oyim? Nima deyapsan sen? Hozirgina xolam telefon qilib aytdilar. Tezroq boring, men ham uydan chiqyapman hozir. Amin. Joylari jannatda usul oxiratlar obod bo'lsin. Shtetsiz. Rahmat deganingizga sinadim, sog' bo'ling. Yaxshi bo'ling. Xola. Uchinchi kun bo'lsa ham shunchalik odam ko'pa. Endi opam hurmat qilib kelishyapti-da, qo'ni qo'shlar kiradi-da. Ha. Xola. Yuvg'ich yuyatganda men ichkariga kira olmadim. Shu onamni orqa jag' tishlariga taqmadan tilla qo'ydirgan edim. Shuni yechib olishdimi? Hozir shu gapni mavridimi? Eskin opama, eskin opama. Tiqilib qoldi olamay. Tinglab, menga qara. Uch kundan beri shu yerdamiz. Mazam qochyapti. Men ketaman.
Voy. Xolamga yaxshilab qarab jo'natib yuborgin. Keyin hamma narsani joy-joyiga qo'yib, eshikni qulab ketasan. Tushundingmi? O qayqa ketasiz, o'tiring endi. Qiladigan ishlarim bor. Mana uni ham hal qilish kerak. Ha, uy masalasini. A yana bir kun o'tiring endi, kelgan ketgan odamga nima deymiz endi? Ha, uyni olaman degan odam aynib qolsa-chi? Qo'ng'iroqlashishim kerak. 3 kundan beri jim-jit bo'lib o'tiribman. Bu yog'ini o'zing joylashtir, tushundingmi? Xo'p, qo'ng'iroqlashish. Men yo'qligingizni bildirmayman. Lekin uy sotilsa, men bexabar qolib ketmay, xo'pmi? Tushundim. Qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Mayli, endi men bora qolay. Sen ham ko'p o'zingni siqa vermagin. O'yla vermagin. Biror kun yana kelaman. Ko'yning tusagan, chiroyli ovqatlardan qilib kelaman. Yig'lamagin ko'p ham endi. Rahmat, xola. Yana biroz o'tirsangiz bo'lardi. Men bora qolay endi, xo'pmi? Endi bormasam bo'lmaydi. Siz bilan gaplashib, yuragimdagi dardlarim arigandek bo'ldi. Endi ko'p xafa bo'lmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi, xo'pmi? Ilohim aytganingiz kelsin. Men yana kelaman. Men bora qolay bo'lmasa. Ilohim, tinchlik, omonlik bo'lsin. Yaxshi boring, uydagilarni so'rab qo'ying. Xo'p, xo'p. Hammasiga salom ayting. Odiljon, o'g'lim. Labbay oyijon. Yonimga kel. O'g'lim. Meni bu uyini hovlisiga olib bor. Xo'p bo'ladi oyijon. Bo'lmasam men kiyimlarimni almashtirib chiqay, siz tayyor bo'lib turing, xo'p? Thank you.